Barchaga salom. Sizlar bilan Futbol Olami kanali. Kanalimiz futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni aytishda davom etadi. Qonunda boshladik. Fransiyalik mutaxassis Zinedine Zidane Real safida Juventus a'zosi Miralem Pjanicni ko'rishni xohlamoqda deya xabar qiladi Tutto Sport. Manbaning ma'lum qilishicha Zidane qaymoq rangli rahbar Florentino Peresga Pjanicni klubga olib kelish bo'yicha taklif bildirgan. 28 yoshli bosniyalik futbolchining transfer summasi 90 million euroga narxlangan. Avvalroq Italiyaning boshqa bir nashri Calcio Mercato ham Pjanicning Realga o'tishi haqida xabar tarqatgandi. Madridning Real jamoasi Gareth Bale borasida yakuniy qarorga keldi. As nashrining xabariga ko'ra, klub prezidenti Florentino Peres va bosh murabbiy Zinedine Zidane birgalikda yozda Uelsa futbolchini sotishga qaror qilgan. Mavsum yakuniga qadar Bale'ning o'yini sezilarli o'sishga erishsa ham, qaror o'zgarmadi deya ispan nashri ma'lumot bermoqda. Real yozgi transferlar oynasi ochiq paytda jamoani kuchaytirishni maqsad qilgan. Buning uchun avval Gareth Bale'ni sotish evaziga yaxshigina summa ishlab olmoqchi ekan ko'rinmoqda. Real va Manchester United yozda futbolchi almashishlar mumkin deb yozmoqda ispan matbuoti. Qirollik klubi Pogbaga qiziqib qolgan futbolchining transferiga ayni damda Bavariyada ijara asosida o'ynayotgan James Rodriguezni qo'shishga tayyor. Pogbani aynan Zidane'ning o'zi Realda ko'rmoqchi, Jamesni esa kelajakdagi rejalariga kiritmagan. Joriy mavsumda Pogba 37 o'yinda 14 ta gol va 11 ta gol uzatma muallifi bo'ldi. James esa 23 o'yinda 7 ta gol urib, 6 ta assistentlik bajargan. Juventus hujumchisi Mario Mandzukic klub bilan 2021 yilga qadar bitim imzoladi. Bu haqda Italiyaning Sky Sport Italia nashri ma'lum qildi. Manbaning xabariga ko'ra, 32 yoshli forvardning yangi shartnomasida uning yillik daromadi bonuslari bilan 5.5 million euro etib belgilandi. Mandzukic keksa seniora safiga 2015 yilda kelib qo'shilgan. U joriy mavsum A seriyaning 22 ta o'yinida 8 marta gol urishga erishdi. Real klubi va Ispaniya milliy jamoasi himoyachisi Sergio Ramos bosh murabbiy Luis Enrikeni qo'llab-quvvatladi. Avvalroq Luis Enrike oilaviy ahvoli sababli Euro 2020 saralashida Maltaga qarshi o'yinni o'tkazib yuborishi xabar qilingan, ammo aynan qanday sabab ekanligiga oydinlik kiritilmagan edi. Murabbiy: bu yangilikka achindik, hammasi yaxshi bo'lib ketishiga umidvormiz. Jamoa oxirigacha siz bilan ekanini biling. Bugun g'alaba uchun maydonga tushamiz. Oila muqaddas, siz uchun g'alaba qozonamiz. Sizga kuch va iroda tilaymiz deb yozadi Ramos Twitter'ga. Video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat.